Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chappar urib gullagan bog'in o'par edim, vatan tuprog'in. Odamlardan tinglab hikoya, o'sar edi shoirda g'oya. Daryolardan kuylab o'tardim, ertaklarga quloq tutardim, hammasini tinglardim, ammo o'xshashini topmasdim aslo. O'xshashi yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlarda bitgan guliston. O'zbekiston deya atalur, uni sevib el tilga olur.